Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan muzoriya fe'lini mashg'ul qilishni o'rganamiz. Demak, muzoriya fe'limizni mashg'ul qilish uchun, masalan, huva yadribu, u uryapti yoki uradi degan ma'noda bo'lsa, muzoriya fe'lini mashg'ul qilish uchun oxirdan oldingi harfni harakatini fathali qilamiz. Mana bu yerda kasrali i turibdi. Yadribu, ya'ni u uryapti yoki uradi degan ma'noda turibdi. Undan oxirdan oldingi harfni kasrasini o'chirib, uni o'rniga fatha qo'yamiz. Va muzoriyat harfi, ya'ni muzori fe'lini asosiy harfi hisoblangan bosh harfi muzoriyat harfini fathasini zammaga o'zgartiramiz. Shunda fe'limiz mashg'ul shaklni egalladi. Ya'ni muzori kelasi va hozirgi zamon fe'limiz yuddorobu ko'rinishiga keldi. Yuddorobu degani uriladi, u bir erkak degan ma'noda. Demak, qolganlarni ham shu tarzda mana yozib oldim. Oxirdan oldingisini fathalik, muzoriyat harfini zammalik. Mana shu holatga keltirish orqali biz muzoriyat fe'lini mashg'ul shaklini yasaymiz. O'zi mashg'ul shakl nima edi? Mashg'ul shakl fe'lda ish harakatini bajarguvchisini noma'lum qilmoqchi bo'lsak, o'sha fe'lni ma'lum shaklidan mashg'ul shaklga o'zgartiramiz. Ya'ni huva yudrobu, u uriladi. Uradi emas, endi ma'nosi nimaga o'zgardi? Uriladi yoki urilyapti degan ma'noga o'zgardi. Huva yudrobu, u uriladi. Huma yudrobani, u ikkalasi uriladi. Hum yudrobuna, ular uriladilar. Ya tudrobu, u bir qiz bola uriladi. Huma tudrobani, u ikkita qiz bola uriladi. Hunna tudrobu, yudrobna, u ayollar uriladi. Anta tudrobu, sen urilasan, bir o'g'il bola. Antuma tudrobani, sen urilasan, ikkita o'g'il bola. Antum tudrobuna, sizlar urilasizlar, o'g'il bolalar. Anti tudrobina, sen urilasan, bir qiz bola. Antuma tudrobani, siz ikkalangiz urilasizlar, qiz bolalar. Antunna tudrobna, siz ayollar urilasizlar. Ana udrobu, men urilaman. Nahnu nudrobu, biz urilamiz yoki urilyapmiz degan ma'nolarda bo'ladi. Demak, muzoriya fe'lini mashg'ul qilish uchun yana qaytaraman. Oxirdan oldingi, ya'ni asosiy o'zak harflarga e'tibor beramiz bu yerda. Oxirdan oldingi harfni fathalik, muzoriyat harfi zammalik qilinadi. Mana bu yerlarda qaranglar, so'zning oxirida o'zak harf yo'q. Bu yerda qo'shimcha harflar bor. Mana bu o'zak harf, mana oxirgi harf mana b bo'lsa, undan avvalgi harf r harf. Demak, o'zak harflar bu yerda 3 ta harf, qolganlari qo'shimcha harf. O'zak harflarni oxirdan oldingisi fathalik va muzoriyat harfini zammalik qilish orqali biz muzoriyat fe'lini mashg'ul shaklini yasaymiz. Demak, muzoriyat fe'lini mashg'ul shaklida ma'no berganda, demak, urildi, bir ishni qilinganini bildiradi va qilguvchisini demak zikr qilinmaydi.